Andijonlik qizlarga she'rimiz. Andijonlik go'zal qizlarga ta'rif beray, tinglangiz biroz. Yevropalik lady sizlarga o'xshamaydi, bo'lsa ham tannos. Zulfiyaxon, hayo sizga mos. Siz ibodiy go'zal bogira, javob agar qilmasa pardoz kampir bo'lib qolar Shakira. Sizlar qanaq go'zalsiz, tabiiy go'zallikni husnini orttirgan, ular hasad qilishi tabiiy uch martalab yuzini torttirgan. Laylalardek tursagar gulgun, shahlo bilan go'zal gulshanlar, ishqingizda bo'lardi majnun ko'rsa agar reytik ro'shanlar. Sizdan qolar sutda cho'milgan u Jennifer Lopez oyim ham, undan ming bor go'zal va oppoq yon qo'shimiz Oftoboyim ham. Sanam qoshim qoqsa bir bora oila uzoq qilar falakni, bir tabassum qilsa dildoram maftun aylar har bir yurakni. Go'zallikning go'zallikdan nafosatdan ham sarqomatdan bergan guliga rosa qilgan bo'lardi alam ko'rsa Anjelina Juliga. Shirin nigohingiz Farida ko'rgan borki yodida qolar, sizni chiroyingiz oldida Selena Gomez damini olar. Ma'murxon bilsangiz hatto olov sochar qaro ko'zingiz, tarixda bir qilingan xato Kleopatra asli o'zingiz. Eplolmaysiz urulmang harchan, kecholmaysiz nozu ishvadan, sizni ko'rgan Abishek bacham voz kechardi Ayshvariyadan. Chiroy ochib kulganda barmo, oy yulduzlar birga kuladi, inna ko'rsa indamas, ammo uyga borib sochini yuladi. Zulfizar hech ozorni bilmang, ko'p berilmang havoyi hisga, buncha shirin tabassum qilmang, rahm qiling Britney Spearsga. Shirin nigohingiz Farida ko'rgan borki yodida qolar, sizni chiroyingiz oldida lupoy go'zal damini olar. Aytolmadim ayting qay birin, yuraklar chunon o'rtansin, Madonna ham go'zallik sirin mavludadan kelib o'rgansin. Sevaraga en tikar dillar, ko'ringanda hap biradi yurak, go'zallikning g'olibligini asli sizga berish kerak. U olifda sharq go'zallari keyin ko'rib aqli yetadi, dosh berolmay so'ng asablari ich-ichidan yonib ketadi. O'zbek qizlar vafo arshida, sadoqatning hur malikasi, o'zbekimni mard yigitining bo'ling deyman ko'ngil bekasi. Bu she'rlarim xushomad emas, bir shoirning devona so'zi, bu ta'rifi she'r muallifi Ne'matulloh Nomonning o'zi.